birga ishlaydigan sherigim belgilangan uchrashuvlarga muttasil ravishda ogohlantirmay 1-1.5 soat kechikib keladi shu paytda mening jahlim chiqadi lekin unga hech narsa demayman kuttirgan odam menga zulm qilgan hisoblanadimi uzr balki mayda savoldir albatta zulm qilingan hisoblanadi Xo'p, tinglovchimiz savolni oxirida uzr balki mayda savoldir degan ilovani ham qilib qo'yibdilar yo'q bu mayda savol emas bu katta savol chunki katta ishlar mayda ishlardan boshlanadi agar o'zi belgilangan o'zi va'da qilgan uchrashuvga bir va bir yarim soat kech kelib qolib keladigan bo'lsa bu albatta katta savolga sabab bo'ladigan tasarrufdir chunki ana shunday tartibsizlik va'daga vafo qilmaslik o'zi bilan demak hamkorlik qilayotgan ishlarni kishilarni ham qadrini bilmaslik vaqtini demak ehtiromini qilmaslik va boshqa boshqa holatlar bu juda katta illatlar hisoblanadi shuning uchun ham bizni dinimizda va'daga vafo qilish o'sha kelishilgan narsani o'z vaqtida ado etish doimiy ravishda ta'kidlanib kelgan va'daga xilof qilish esa eng yomon demak axloqlardan eng yomon tasarruflar sifatida doimo qoralanib kelgan al vadu -va vadudaynun deyiladi ya'niva berilgan va'da qarzdir qarzni qandoq uzishga harakat qilinsa berilgan va'dani ado etishga ham ana shundoq harakat qilish lozim bo'ladi berilgan va'daga xilof qilishlik esa munofiqlarni sifatlaridan bir sifatdir payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom munofiqlarni belgilarini aytayotganlarida iza vaada lafa deganlar ya'ni qachonki va'da bersa va va'dasiga xilof qiladi deganlar shuning uchun kattami kichikmi erkakmi ayolmi bunday narsalarga mo'min musulmon bo'lganidan keyin alohida e'tibor bilan qarash kerak uchrashuv bo'ladimi boshqa holatlar bo'ladimi berilgan va'dani aniq va o'z vaqtida bajarishga harakat qilish kerak bo'ladi e'tiborsiz bo'lishlik belgilangan uchrashuvlarga bir bir yarim soat kech qolib kelishlik avvalo o'zini behurmat qilishga olib keladi qolaversa u odam bilan hamkor bo'lgan yor do'st birodar bo'lgan odamlarni ham qiynaydi ularni vaqtini zoya qiladi va oxir oqibat borib o'zini hurmatini yo'qolishi birovlarni oldida va'dabaz va'daga xilof qiladigan inson sifatida qadrsiz bir holga kelib qolishiga sabab bo'ladi alloh taolo bunday holatlardan o'zi asrasin va o'sha berilgan va'dalarni uchrashuvlarni o'z vaqtida demak amalga oshirish uchun harakat qiladigan bandalaridan qilsin hammamizni